assalomu alaykum xalqaro maydonda yuz berayotgan voqea va hodisalarning qisqacha sharhi xalq so'zi va Narodniy Slovo gazetalarining tahliliy informatsion dasturida isroil yigirma to'rt soat davomida livanni tinimsiz bombardimon qilishlari oqibatida kamida bir yuz besh kishi halok bo'lgan va uch yuz ellik to'qqiz kishi yaralangan yakshanba kuni va dushanbaga o'tar kechasi livan bo'ylab havo hujumlari sodir bo'lgan bir necha yillardan beri birinchi marta bayrutning markaziga zarba berildi bu esa keng ko'lamli urushning potensial kuchayishidan dalolat beradi isroil hizbulohning o'nlab nuqtalariga hujum qilganini aytsa livan rasmiylari bombalar livan janubi beka vodiysi balbik hermil gubernatorligi va bayrutning janubiy chekkalaridagi uyi hamda binolarga zarba berganini ma'lum qilgan livanlik siyosatchilar hujumlarni qirg'in deb atamoqda avvallari isroil hujumlaridan xavfsiz boshpana sifatida ko'rilgan livan poytaxti endi mamlakatning boshqa hududlari kabi o't o'chirish chizig'ida ekanligini ko'rsatadi livan axborot agentliklarining xabar berishicha hujum kamida 3 kishining hayotiga zomin bo'lgan livan va g'azoda faol bo'lgan falastinni ozod qilish xalq fronti bu uchlik uning a'zolari ekanini davo qildi isroilning ushbu zarbasi qizil chiziqlar yo'qligini ko'rsatmoqda dushanba kuni qurolli guruh bayonotida aytilishicha janubdagi elbus qochqinlar lagerida sodir etilgan alohida hujumda livandagi hamas qo'mondoni fath sharif va oila a'zolari halok bo'ldi yakshanba kuni livan janubidagi sidon yaqinidagi ayn al delda isroilliklarning hujumi natijasida ikkita turar joy binosi vayron bo'ldi o'ttiz ikki kishi vafot etgan bu haqda sog'liqni saqlash vazirligi xabar xabar bergan qurbonlar orasida ko'plab ko'chirilgan oilalar ham bo'lgani ma'lum isroil kuchlari o'tgan hafta oxirida hizbulloh rahbari hasan nasrulloh qarorgohiga zarba berish oqibatida halok bo'ldi Yahudi davlat kuchlari yakshanba kuni guruhning yana bir yuqori martabali siyosiy amaldori nabil kaukni ham o'ldirganini ma'lum qildi guruh o'ldirilgan rahbarining o'rnini kim egallash haqidagi rejalarni hali e'lon qilgani yo'q isroil qotilliklari hizbullohning siyosiy va harbiy rahbariyatiga katta zarar yetkazganiga qaramay guruh yakshanba kuni isroilga qarshi hujumlarni davom ettirdi isroil yigirma uchinchi sentyabr kuni livanga qarshi katta bombardimon kompaniyasini boshlagan va hizbullohni o'yindan chiqarishni maqsad qilgan hujum yuzlab odamlarni o'ldirdi va livan bo'ylab qishloq shaharlarda ayniqsa mamlakat janubida keng ko'lamli vayronagarchiliklarga olib keldi livan bosh vaziri najib mikati yakshanba kuni zo'ravonliklar tufayli bir millionga yaqin odam o'z uyini tashlab ketganini aytdi mikatining so'zlariga ko'ra yetti yuz yetmish sakkizta boshpanadi bir yuz o'n sakkiz mingga yaqin ko'chirilganlar istiqomat qilishadi ammo haqiqiy raqamlar ancha katta shanba kuni erta tongda isroil harbiylari bayrut janubidagi chekka hududlarning katta qismlariga evakuatsiya qilish bo'yicha maxsus buyruqlar chiqardi bu o'tgan yili g'azoda qo'llanilgan majburiy ko'chirilish ko'rsatmalariga o'xshash bu minglab odamlarning bayrut shahri tomon intilishlarini kuchaytirib yuborgan ko'pchilik shahar ko'chalarida uxlab qolishgan shu bilan bir qatorda yakshanba kuni isroil yamandagi husiylarning portlar va elektr stansiyalarga havodan hujum uyushtirdi shuningdek isroil harbiylari g'azodagi yurishlarini davom ettirmoqda bu esa 41,5 bir mingdan ortiq falastinlikning o'limiga olib kelgan wall street jurnal nashrining yozishicha isroil shu haftayoq livanga quruqlikdan bostirib kirishi mumkin hozirda isroil bo'linmalari livan janubida razvedka ma'lumotlarini yig'ish uchun kichik reydlar o'tkazayotgani aytilmoqda rossiya davlat televideniyasi eksperti andrey sidorov rossiya ukraina mojarolariga bo'lgan polshaning munosabati oqibatida mamlakatning mavjudligini to'xtatishi mumkinligidan ogohlantirdi ma'lum bo'lishicha ekspert polshaning rossiyaning yaqin ittifoqchisi bo'lgan belarusga nisbatan harakatlardan noroziligini shu tariqa ifodalashni maqsad qilgan polsha nato a'zosi bo'lib butun mojaro davomida ukrainani qo'llab quvvatlagani uchun rossiya rasmiylarining tahdidlariga duch kelmoqda urush paytida rossiyaning qanotli raketalari hatto polsha havo hududiga ham kirib borgan va bu xavfsizlik bilan bog'liq xavotirlarni kuchaytirgan yaqinda belarus prezidenti aleksandr lukashenko ham agar nato belarus yoki rossiyaga hujum qilsa yadro qurolidan foydalanish haqida ogohlantirgan edi belarus o'zining yadro quroliga ega bo'lmasa-da, o'tgan yildan beri rossiyaning taktik kalaklarda hamrohlik qiladi lukashenko bunday hujum 3 jahon urushini keltirib chiqarishi va yadroviy javobga olib kelishini ta'kidlaganedi natoning 5 moddasida aytiladiki agar a'zolardan biriga hujum qilin qolgan barcha a'zolar unga yordam berishadi lukashenko buni belarus yoki rossiyaga hujum katta global mojaroga olib kelishini ta'kidlab o'tgandi polsha tashqi ishlar vaziri radoslav sikoriskiy aprel oyida polsha rossiyaning har qanday ehtimoliy hujumiga tayyorligini aytgandi sikorskiy rossiya o'tmishda polshaga ko'p marta hujum qilganini ammo bu safar polshaning yolg'iz o'zi jang qilmasligini bildirgan ukraina prezidenti rossiyaning yadro qurolidan foydalanish ehtimoli haqidagi bayonotlarga javob qaytardi vladimir zelenskiy fox news telekanaliga bergan intervyusida aytishicha putin istalgan vaqtda va istalgan davlatga zarba berishi mumkin biroq uning bu ishni amalga oshirishi reallikdan uzoq u har doim ham adekvat emas chunki hech bir adekvat odam ukrainaga kelib u qilgan qila olmaydi. menimcha u o'z hayotini va boshqalarning hayotini nazorat qilishni yaxshi ko'radi shuning uchun u yadroviy quroldan foydalanishdan qo'rqish kerak deya fikr bildirdi zelenskiy bir necha kun oldin rossiya prezidenti rossiyaning yadroviy cheklash doktorinasiga o'zgartirish kiritishni taklif qilgan edi bizni xalq so'zining ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarida kuzatib boring